Salom do'stlar, sizlardan dahshat MMA kanali kecha video chiqmadi, shu sababdan bugun ikkita videoni birlashtirdim. Albatta, bitta dahshat like bosing, video uzunroq chiqqan va albatta sizga yoqadi. Bu yerda eng oxirgi xabarlar, hammaga rahmat. Men bo'lsa boshladim. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Hamza Chimayev o'zining holati haqida gapirib berdi. Oxirgi 1-2 oyda menga 3 ta jang taklif qilishdi va ularni hammasini qabul qildim, ammo raqiblar hali ham yo'q. Bu Colby Covington, Alex Pereira va Robert Whittaker edi. Men har safar rozi bo'lar edim, ammo bu narsa bo'lmadi. Nima bo'ladi? Nimani kutmoqdaman, hali ham bilmayman. Dana White men o'rta vazn ko'tarilganini aytgandan keyin Colby men haqimda ko'p gapirishni boshladi, ammo unga shartnoma yuborishgandi, ammo u jimjit edi. Faqatgina yo'q bo'lib qoldi. U bu narsa haqida gapirgandi, ammo u yolg'on gapirmoqda. Men uchun bu oson jang. Men grapplerman, stoykada yaxshiman va yaxshi kurashchiman. Menda udarka bor va qattiq uraman. O'zini kardiosi haqida gapirmoqchi, ammo qanday qilib uni ishlatmoqchi? U men uchun juda ham kichkina. Men yarim o'rta vaznga tusha olaman, muammo yo'q. Ammo unda menga yaxshi pullar to'lang yoki kamarga jang bering. Titul jang yoki pullar deb aytib o'tdi Hamza Chimayev. Do'stlarimcha, Hamza Chimayevda hali ham yarim o'rta vaznga vazn tashlash bilan muammolar bor, shu sababdan u katta pullar evaziga bu narsaga rozi bo'lmoqchi. Bilmadim, keyinchalik nima bo'ladi, u haqida hali yana gaplashamiz. Colby Covington bo'lsa Leon Edwardsga juda ham muhim maslahat berdi. Men uni yo'q qilaman, ammo uni oldim bitta maslahat beraman. Ovozingni o'chir va eshit. O'zingni quloqlaringni och va meni maslahatim eshit Leon. Sen o'zingni bossingga qarshi chiqma. Unda achiq tajriba bilan hammasini o'zing tushunib olasan. Eslab qol Leon, bu meni yagona maslahatim. O'zingni boshlig'ingga qarshi borma. Agar jangni qabul qilmasa, uni kamarini olib qo'yishadi. Bu divizionni eng yaxshi pul olib keladigan jangchisi u emas, bu menman. Chunki uni titulni osonlikcha olib qo'ya oladilar. Leonda ham aql, ham xarakter yo'q. Marti ham xuddi shunday. Hozir Leon o'zini xuddi Konordek tutmoqda, ammo u Konorga yaqin ham kela olmaydi. Chunki sen hech qachon o'zingga jang tanlay olmaysan. Sen hech kimsan deb aytib o'tdi Colby Covington. Hayesingizda bo'lsa, tarixda do'stlar u jang qilmagani uchun Leon Edwardsni hattoki reytingdan chiqarib tashlashgandi. Shu sababdan Colby Covingtonni bu yerda gaplarga qo'shilaman. Ya'ni mashhur bo'lmagan jangchi bo'lsang va sen chempion bo'lsang, agar janglarni tanlashni boshlasang, sen bilan xohlagan ishlarni qilishlari mumkin. Bu paytda Daniel Cormier Leon Edwards Covingtondan keyingi raqibi kim bo'ladi bunga fikr bildirdi. Gilbert Burns Mastilni mag'lub qilsa nima bo'ladi? Neil Magny'ni yo'q qildi, endilikda Mastilni uradi. Shunga Edwardsga ko'p variantlar bor. Shubhasizki eng loyiqi bu Belal Muhammad, eng pullik jang bu Colby Covingtonga qarshi. 3 haftadan keyin hammasini bilib olishimiz mumkin. Agar Mastil Burnsni mag'lub qilsa, u Covingtonga eng yomon variant. Bunday holatda Colbyni aldashlari mumkin. Hozirgi paytda Covington Edwards raqib bo'ladi deb o'ylayman, deb aytib o'tdi Cormier. Do'stlar, Belal Muhammad bizga yorqin misolki, ya'ni UFC'da xohlagan narsa qilishlari mumkin. Kun bu juda ham qiziqarli, chunki unda g'alaba seriyasi, ammo titulkani Colby Covington olmoqda. Michael Bisping bo'lsa, bu paytda Gage va Justin Gage kimdir bilan jang qilmoqchi, u ko'p yo'q bo'lmoqchi emas. Biz kutayotgan jang bor va uni ismi Dustin Poirier. Agar yengil vaznda eng shov-shuvli jangchi haqida gapirsak, bu Gage. Charles Oliveira bu zo'r, ammo yillar davomida mayetganman, ya'ni Dustin Poirier o'ziga cho'rinda deb. U Gage bilan urushgan va uni urgan bu zo'r jang edi. Dustin Poirier UFC'dagi eng katta yulduzlardan, Justin Gage UFC'dagi katta yulduzlardan. Hammasi oson, ular kletkada tushsa, biz juda ham haqiqiy vahshiylik ko'ramiz. Biz janglarni yoqtirishimizning sababi shu. Bizga ikkita erkak bir-birini kaltaklashni ko'rish yoqadi va undan keyin ular titulki uchun harakat qiladilar. Rafael Fiziyev bo'lsa, bu paytda Justin Gage bilan jangini ahmoqona deb atadi. Men ahmoqona jang o'tkazdim, men chiqdim va uni o'yinni o'ynadim. Bu aqlsiz jang qildim. Jangga rejam, jangchilik IQ'mni ishlatishim yo'q edi, ammo buni u qildi, men emas va bu narsani u ideal qildi. U faqatgina o'zini o'yinni qilar edi. U o'ynar edi, men bo'lsam ishkalgarlashib qolgandim va aqlsiz ishlar edim. Professional jangchi men qachon g'olib bo'lmoqdaman, qachon mag'lub bo'lmoqdaman, bu narsani his qilaman. Oxirgi raundda juda ham ko'p zarbalar o'tkazdim, juda ham ko'p jablarni. 5-6 oydan keyin jangga qaytishga tayyorman, deb aytib o'tdi. Rostdan ham do'stlar, Rafael Fiziyev haqiqiy jangga chiqqan, ya'ni ko'cha urushiga, ammo Justin Gage aqlli ish qilishga harakat qildi va bu narsa unga o'xshadi. Bunga do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Hamza Chimayev Adesanya va Alex Pereira jangi bundan tashqari Usman haqida ham gapirdi. Adesanya g'olib bo'ladi deb o'ylamayman. Agar Alex kurashmoqchi bo'lsa, ya'ni trenirovka lagerida, u Izini mag'lub qiladi. Hozir Pereirada 0 kurash. Men u bilan Braziliyada vazn qanday bo'lishdan tashqari jang qilishga tayyorman. Bu men uchun UFC'dagi eng oson jang va faoliyatimdagi ham. Birinchi raundda, birinchi daqiqada osonlikcha hech qanday zarba o'tkazmasdan uni mag'lub qilaman. Men bundan tashqari menejerimga aytdim. Agar Colby men bilan jang qilmoqchi bo'lmasa va unga Leon Edwardsga jangni berishsa, Mike Jabrda Usman bilan jang qilishi mumkin. Boshlash
boshlashdimi iyun boshlanishdimi iyun iyulda jang qilmoqchiman, ya'ni Shvetsiyada. Dana White bu haqda gapirgandi. U yerda o'rta vaznda jang qilmoqchiman. Undan keyin oktyabrda yarim o'rta vaznda Abu Dabida ikkita jang o'tkazmoqchiman Usman bilan ham. Agar u tayyor bo'lsa deb aytib o'tdi Chimaev. Bundan tashqari do'stlar manbalarga qaraganda Hamza Chimaev va Paulo Costa bilan jangi Abu Dabida bo'lishi muzokaralar ostida ekan. Bu haqda Paulo Costa ham xabar berdi. Men hali shartnoma imzolamadim, ammo UFC bilan pul bilan kelishib oldim. Bu oson emas edi, ammo biz katta ish qildik. UFC Chimaev bilan jangim bo'lishni xohlamoqda. Menda bo'lsa Sean Strickland ham bor. Shu sababdan men ikkisi bilan ham jang qilmoqchiman deb aytib o'tdi Paulo Costa. Ha do'stlar, Paulo Costa yaxshi raqib, ammo nima sababdan bu oktyabrga cho'zilib ketmoqda? Hamza Chimaev aytgandek, u birinchi yozda, keyin oktyabrda, keyin qishda oxirida ham jang qilsa menimcha zo'r bo'lardi. Lekin menimcha bu narsa bo'lmasligi mumkin. Bu haqda do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Paulo Costa va Hamza Chimaev jangi, siz bu jangga qanday qaraysiz? Yoqsa bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz.